YPX xodimini videoga olish mumkinmi? Ha, mumkin. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 975-son qarori bilan tartibga solingan nizomga asosan yo'l harakati xavfsizlik ishtirokchilari o'zaro munosabatini, o'zaro suhbatini foto, video va audio moslamalarga olish mumkin bo'ladi. Faqat bunda bir jihat bor, shunga e'tibor berish kerak bo'ladi. O'sha yozib olinadigan jarayon foto va video yozish mumkin bo'lgan hudud bo'lishi kerak bo'ladi. Agar bunaqa hudud mumkin bo'lmagan belgi bo'ladigan bo'lsa, bunaqa jarayon amalga oshirilishi mumkin emas.